Bu dünya taş işlerge toldu, kıyamet yakın mı deymen de. Kalplerde iman nuru soldu, kıyamet yakın mı deymen de. Yalgan get oldu ki bazarlar, bunçeler hem köptür azarlar. Yalgan get oldu ki bazarlar, bunçeler hem köptür azarlar. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqinmi deymanda. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqinmi deymanda. O'g'il qo'l ko'tarsa otaga, qiz quloq solmaydi onaga. Kim xor qildi, kim zor bolaga, qiyomat yaqinmi deymanda. Musulmonman deymiz tillarda, lekin iymon yo'qdir dillarda. Sahovat qolmagan qo'llarda, qiyomat yaqinmi deymanda. Qizlarining qolmadi hayosi, bunga sabab balki onasi. Qizlarining qolmadi hayosi, bunga sabab balki onasi. Gapim o't qaza olmas otasi, qiyomat yaqinmi deymanda. Gapim o't qaza olmas otasi, qiyomat yaqinmi deymanda. Ayol ishlar o'zga yurtlarda, erlari o'tirar uylarda, ular qanday erkak ekanda, qiyomat yaqinmi deymanda. Amal qilmas emiga mullo, bu qanday savdo astag'firulloh. Bizni aldab qo'ydi mol dunyo, qiyomat yaqinmi deymanda. Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Ota ona farzand yo'liga zor, qiyomat yaqinmi deymanda. Ota ona farzand yo'liga zor, qiyomat yaqinmi deymanda. Hali bo'lmasin qiyomat, Alloh bizga bergin imkoniyat. Hali bo'lmasin qiyomat, Alloh bizga bergin imkoniyat. Biz hali qilmadik ibodat, qiyomat bo'lmasin qiyomat. Biz hali qilmadik ibodat, qiyomat bo'lmasin qiyomat. Qiyomat bo'lmasin qiyomat. Salomat bo'linglar, diqqatlaringiz uchun katta rahmat.